O'zbegim she'rini bilamiz. Al-Beruniy, Al-Xorazmiy, Al-Farob avlodidan asli nasli balki o'zluq, balki Tarxon o'zbegim. Asli nasli, nasl nasabi balki o'zluq, balki Tarxon o'zbegim. Tarxon kim? Tarxon Turkiylarda mard, jasur askarlarga, generallarga nisbat berilgan bir unvondir. Ya'ni biz mard, jasur xalqmiz. Davlat qurishda, davlat boshqaruvida, davlat strategiyasida, jang strategiyasida o'xshashi yo'q bir xalqmiz. Shu sababdan ham bize boshimizni ko'tarmasdan kundalik maishiy muammolar bilan o'ralashib yurishimizni butun dunyo xohlaydi. Agarda amaldorlar xalqimizni o'marib, maishiy muammolarga qum tashayotgan bo'lsa, aynan o'sha dushmanlarimizning tegirmoniga suv quyyapti. Xalqimiz, ota-bobolarimiz ham, bundan keyin ham avlod ham xuddi shunaqa elektr energiya muammosi bilan, yomg'ir yoqqanda hamma joy balchiqqa aylanish muammosi bilan o'ralashib yurish xohlaydi. Imkoniyatlarimiz sal yaxshilansa, darrov boshqaruvni qo'lga olishimiz mumkin-da. Bu bog'liq emas. Rostdan buni Xitoy davlati ham biladi, Rossiya davlati ham biladi, Britaniya ham biladi va bu narsani tarixda ko'rgan. Shu o'rinda yana bir narsani aytaman. Hozir bugungi kunda qaysidir sindoshingiz bilan yoki kursdoshingiz bilan yoki oshna og'ayningiz bilan gaplashing, aytingki, "Sen turksan-di?" "Men turk emasman." Turkiyaliklar yoki Turkiyada yashayotganlar turk deydi. Turkiya mintaqasida yashayotganlar Markaziy Osiyodan kelgan xalqdir. O'sha davrda 1000 yil oldin bu hududlarda, bugungi kundagi Turkiya davlat hududida Rim imperiyasining xalqi yashagan. Markaziy Osiyodan kelgan bobolarimiz Rim imperiyasi, Sharqiy Rim imperiyasining katta hududini egallagan va 1077-yilda Quddus hududi ham, Falastin hududi ham Saljuqiylar davlati nazoratiga o'tgan.